Assalomu alaykum Ali mard 2025. Bozor qancha qildi bozor? Abdujabbor 9 litr suti bor. 23 18 zo'r. Yana bozordan. Suti bor. 17 deyapman. 17 deyapsiz, bozor 68. Yozda. Yozda? Aka, чанд pul gufta aka? 48 so'mdan so'rayapti shu. Assalomu alaykum ahli YouTube, mana bugun Bo'ston bozoridamiz. Bozordan narx navo qanday bo'ladi, sizlarga съёмка qilib o'tamiz. Bugun число miz bizni 23 mart 2025 yil. Чанд суфтест, aka? 22. 22. Bizdanim kadasta. Bozor qancha qildi bozor? 19,5 qiladi. Bozor 19,5 qilyapti. Mamlesi bor. 22 dedik biz. Balasi buqami, onajimi? Qocha. Buqachami? Qancha deyapsan aynan buni? Kanalda ayting. Abdujabbor Xidirov. Abdujabbor TV. Yangi chiqqan mayra bu kanal. Kanal ham ko'payib ketdi. 20 Qancha ming deyapsiz? deyapman, 20 ming. 20 ming. Aya 17 ming 600 so'm qilyapti. 17 ming 600 so'm. Qancha suti bor? Qancha suti bor? Qancha suti bor buni? 8 9 suti bor. 8 9 litr suti bor. Nechinchi o'sha? Ikkinchi bolasi. Ikkinchi bolasi ekan. 8 9 litr sut beradi. Payshanba kuni tug'gan ekan. Qancha deyapsiz buni? Qancha deyapsiz? Ha? 23. Nechinchi bolasi bu? Uchinchi. Uchinchi bolasi ekan. 23 million. Bozor 19 qilibdi. Qancha suti bor? 10 litr suti bor ekan. Mol juvosh sigir ekan. Подожди, Салаш. Вот, да. Не, не, не. Mana shunday sigir ekan. 18 0. Bozor чанд кард бозор? Huzur 16,5. 18 ming deyapti, bozor 15,5 qildi shuni. Чанд qa shir dora? Man xaridam, aka. Чанд xariding? 16. 16 0, 15 ming o'zi olibdi. Yana bozordan bu. 15,5 qilyapti deydi. Qancha deyapsiz aynan bu yerda? 19 ming. Bozor qancha qildi bozor? Ko'ring, ushlab ko'ring, yosh. Bozor qancha qildi? Bozor 17 ga chiqarib berdim. Bozor 17 qildi, 19 deyapti. Qancha suti bor? Qancha suti bor? Bormi? 8 litr. 8 litr suti bor. Nechinchi to'shi? Uchinchi. Uchinchi to'shi. Bu qachami? Ay, ay. Bolasi buqacha ekan, uchinchi to'shi, 8 litr suti bor. Qancha deyapsan buni? Buni 17 deyapman. 17 deyapsiz, bo'g'ozmi? Yo'q, bo'g'oz. Bo'g'oz ekan. Bozor qancha qildi bozor? Bozor qancha qildi? 15. Bozor 15. 17 ming deyapti. Чанд пул гуфта акайра? Ира 8000 мегем, муомила дора. Bozor ягон chiqar? 68. 8 ming deyapti, bozor 68 qildi. Номрамон занг зам мебарем. Bugun nomer o'sha. 93. 93. Якса чанд буд? 399 79 04. 399. 79 04. 79 04. Занг зад, доставка ш любой ҷо ҳаст. Mayli. Telefon qilingizlar, доставка si любой joyi bor ekan. Иша 8 мегӯм, иша 7,5, бо арзон мешавад. Bunisini 8 deyapti, unisini 7,5. Bozor qancha qildi bozor? Бозор 72, 73, иша қариб 7 ҳам хиза кард. Bozor 72, 73 qilibdi. Bir jashardan o'tgan g'urajinlar misol. Якҷоям гирӣ мешавад. یا جای چند میشه؟ نجیه چند میشه؟ 14. 1.9 14.5 deyapti agar. Qara mushbe. Ishonishim. چند گفتی را؟ چنده؟ 9700. Joy meshlash 9700 9700 ekan bo'ladi hozir. Bozor chand kal? Bozor 9400. Bozor 9400 qilibdi. Ha? 11. 11. Bozor chand kal bozor? Qariyb 10,000. 11 000 deyapti. Bozor 10 000. Chand so'lay? Namidonim chand solashi. Chand gufti aka ira? Chand gufti aka? 12. 12 000 deyapti. Bozor chand kal? Bozor 10 10 200 qildi deydi. 10,200 ka надо. 10 200 qilib beryapti shuni. Bitta aka 12.5 gufti. Bozor chand ka? 12 000 deyapti, shuni 12.5 deyapti, bozor shuni 11 000, 11 200 qilyapti. Bir jasharlikdan o'tgan bozor. Chand pul gufti aka ira? Aka, chand pul gufti aka ira? 18,000. Bozor chand kat bozor? Bozor 18 kirayna. Bozor 18 000. 2 yashar bu qochoq bir jang bo'lgan. Go'shtga tayyor. Go'shtga 48 so'm, 49 so'mdan tovuqlardi. Go'shtga 48 so'mdan so'rayapti shu xonim. Egasi 49 dan deyapti. Bozor 48 qildi go'shtga shu.